O'rtoqlar. Mana shu joylar hali yo'lni bitgan joy bu. Chunki juda ham ko'p mana bunaqa toshlar bor. Mana shu toshlardan o'tsak, Xudo xohlasa, yo'l ham bitadi. Mana haqiqiy tabiiy manzara endi bu. Qizil daryoni qarang, suvi kamayapti lekin. Suvi kamayapti Qizil daryo. Hali bahor katta bo'ladi-da. Zarilmasga jalloshim to'yga ketaman. Bir ko'ngil yozgan chiqdik. Ha, toshni qarang kattaligi. Mana bu toshlarni yiqitish uchun yo'l bitish kerak. Teskarisini aytdim. Bu yo'l bitishi mana toshlarni yiqitish kerak mana. Mana katta suv toshlar. Mana bunaqa manzarani yaxshi ko'raman mana. Mana masalan juda ham chiroyli mana. Mana Zarmasga bos qoldi o'zi. Ey, yanaqdan kaptarcha yo'l ko'rinyapti. Kaptarchining o'rni. Kaptarchining o'ri deydi. Mashhur jonajon kaptarchining o'ri. Bunaqa